Toshkentga bir soatda olib borib qo'ysangiz, ikki eshittir saniyman. 15 minutda telebashina bo'lasiz. Sakrak. G'ani, заправка 100 qo'yamiz. Toshkentga ketamiz. Aka Rayim, faqat plastikka ishlaymiz. Yanga kamarni to'qing. Лётчик Rahimjon eshitdik. Yoningizga borgan kinoyingiz bo'ladilar. Iltimos qilaman sizdan. 200 beraman. Olib kelmang Toshkentga. Tezlashing, kech qolyapman. Yak minut. Pocho 86 00 10 16 08 ha. Cho'tta zavod bermayapti. Namgarchilikkami, yanga? Yana 200. Labay, pocho! Nima bo'ldi anu ishimiz? Toshkentga qilishyapmiz. Uka, iltimos, olib kelmang Toshkentga. 800 beraman. Yanga, Toshkent qabul qilmayapti aeroport. Обратно ketinglar deyapti. Qaytamiz, bo'ldi, всё. Ey, mana shu oxirgi pulim 500 dollar, bormasam bo'lmaydi. Olib borib qo'ying. Bo'pti. Запасной aerodrom qilamiz. Siz uchun рисковать qilaman. Makam ushlang, pastlaymiz. Alo, Rahimjon. Nima bo'ldi bizning ishimiz? Orqaga qaytdinglarmi? Yo'q, Toshkentga qoldik. Ko'nmayaptilar. 2000 beraman. Olib kelmang, 2000. Yanga, Toshkent aeroportdan telefon qilyapti. Aeroport забита. Qo'yna olmaymiz ekan, qaytamiz, tamom. Всё, qaytamiz. Voy, ana Bo'ldi. Toshkent, ol mana, pastlab uching. Mumkin emas, tamom, всё, qabul qilmayapti. Kerak emas, problema manga. Yo'q dedim senga. Yo'q dedim sizga. Qo'ymaysanmi? Avtobusmi? Yo'q. Bor, yo'qol. E, bor, e. Bor, e. Yanga! Qora shkopga tikla. Rahimjon, nima bo'ldi? Pocho! Yangam tushib qoldilar. Nima? Ha, bu vida xizmat qilgan ekanlar-ku. Без парашют sakradilar. Bezabit. Onasi, ertalabdan beri seni kutaman a. Aksiyaga ulgurganingni qara. Qarang-a. Jonim! Darvozani oching. Playboy spalniga qo'yaman. 2000 bor. Посадка ga ruxsat ber, jonim. Ach, jonim. Bashkent Development.